Dasturimiz davom etadi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida butun respublika bo'ylab daraxt ekish ishlari jadallik bilan olib borilyapti. Mazkur ezgu tashabbusni qo'llab-quvvatlagan holda millatlar aro munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi tashabbusi bilan yurtimizdagi barcha milliy madaniy markazlar raislari va diniy konfessiyalar rahbarlari ishtirokida yangi O'zbekiston bog'ida daraxt ko'chatlarini ekish ishlari olib borildi. O'zbekiston azaldan irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi va e'tiqodidan qat'i nazar barcha insonlar uchun muqaddas zamin, yagona vatan bo'lib kelgan. Shu boisdan ham bu zaminda mavjud bo'lgan barcha dinlarda atrof muhitni, tabiatni muhofaza qilish dolzarb masala sanaladi. Yangi O'zbekiston bog'ida barcha milliy madaniy markazlar hamda diniy konfessiyalar vakillari atrofni yashillikka burkash ishlariga katta ishtiyoq bilan bosh qo'shdi. Tadbir davomida din arboblari atrof muhitni muhofaza qilishning dolzarb jihatlari. Bu borada amalga oshirilayotgan ijtimoiy siyosiy islohotlarning borishiga o'z munosabatlarini bildirdilar. Bugun yurtimizda eng xayrli ishlardan bittasi mana shu ko'chat ekish, daraxt ekish, Alloh bizga omonat qilib bergan tabiatni go'zal holatda saqlashlikka harakat qilinyapti. Islom dini nuqtai nazaridan olib qaraganimizda ham eng savobli ishlardan bittasi daraxt ekmoqlik. Inshaalloh bugungi qilingan har bir xayrli ishimiz dinimizni ko'rsatmasi bo'yicha bo'ladi. Men umid qilamanki, bundan namuna olgan bütün xalqimiz, mana millatidan, dinidan qat'i nazar, mana shu diyorda, shu O'zbekiston mana vatanim deyotgan har bir fuqaro bugun yashil makon tashabbusini olg'a surish kerak. Kelajak avlod oldidagi eng katta burchlarimizdan bittasi sof va go'zal tabiatni ularga meros qilib qoldirishlik. Сегодня мы встречаемся в этом Yashil makon umummilliy loyihasiga o'zimning hissamni qo'shayotganimdan bag'oyatda xursandman. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ushbu tashabbusini qo'llab-quvvatlagan holda buni jannat makon O'zbekiston tabiatini asrab-avaylash, ekologiya atmosferani muhofaza qilish borasida qilingan eng to'g'ri qaror deb hisoblayman. Hozir mana barcha millat va elat vakillari hamjihatlikda uyushqoqlik bilan daraxt ko'chatlarini ekdik. Bu ezgu amallar inson va tabiat o'rtasidagi yaqinlik, mushtaraklikni yanada jonlantirishi bilan muhim ahamiyatga egadir. Yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish uchun bu yerga 16 ta diniy konfessiya vakillari jam bo'lishgan. Ular bu yerda uyushqoqlik bilan mana daraxtlar ekishmoqda. Ko'rib turibmiz, turkman millatiga mansub vakilimiz ham bor ekanlar. Assalomu alaykum. Saxovatlilar. Yo, albatta bunaqa saxovatli, savobli ishlarda hech kim charchamasa kerak. Prezidentimizning yashil makon g'oyasini biz turli millat vakillari bilan bir qatorda turkman millat vakillari ham ko'tarinki ruhda qarshi olib, mana shuni qo'llab-quvvatlaymiz. Yangi O'zbekiston bog'ida daraxtlar ekishga ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shishga kelganmiz. Albatta O'zbekistonning yashayotgan davlatining urf-odatlarini, tilini, ana tabiat boyliklarini ko'z qorachig'imizdek asrab qolishimiz kerak. Tadbir davomida barcha millat va elat vakillari tomonidan o'tkazilgan daraxt ko'chatlari o'rin olgan hududga Bag'ri kenglik bog'i deya nom berildi. Unga Turkiya davlatidan keltirilgan noyob manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Shahribon Hojiyev va Husnuddin Sharipov yoshlar.